Assalomu alaykum. Hurmatli kanalimiz obunachilari va qadrli tomoshabinlar. Bugungi videomiz har biringiz uchun, ayniqsa 1970 yilgacha tug'ilgan aziz fuqarolarimiz uchun g'oyat muhim ahamiyatga ega. Menimcha, hozir siz bu videoni o'chirib yubormasdan diqqat bilan oxirigacha ko'rishingiz shart. Chunki bugun sizga aprel oyida sizni kutayotgan juda katta pul to'lovlari, ya'ni moliyaviy qo'llab-quvvatlashlar haqida gapirmoqchiman. Ammo bu pullarni olish uchun siz hozirdanoq shoshilinch ravishda ba'zi amallarni bajarishingiz, ayniqsa bank kartangiz va davlat reyestridagi ma'lumotlaringizni sinchiklab tekshirishingiz zarur. Agar ushbu videoda berilgan tavsiyalarga beparvolik qilsangiz, afsuski, siz bu muhim moliyaviy ko'makdan mahrum bo'lishingiz, uning sizga yetib kelmasligi yoki kechikish xavfi bor. Shunday ekan, hoziroq kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing va ushbu muhim ma'lumotni hech qanday tafsilotini o'tkazib yubormaslik uchun diqqatingizni jamlang. Biz boshladik. Muammoning mohiyati. Avvallari qanday edi va hozir nima o'zgardi? Ya'ni bir necha 10 yillar oldin davlatdan olinadigan pensiya va boshqa ijtimoiy to'lovlar tizimi ancha sodda va aytish mumkinki, kamroq avtomatlashtirilgan edi. Ko'pchilik o'z pensiya va nafaqalarini pochta bo'limlari orqali naqd pul shaklida olardi. Ba'zilarining bank hisob raqamlari bo'lsa-da, ularning ma'lumotlari markazlashgan, yagona davlat reyestrida kamdan kam holatlarda to'liq va doimiy ravishda yangilanib turardi. Har bir idora o'zining alohida ma'lumotlar bazasiga ega edi. Pasport stoli o'ziniki, pensiya jamg'armasi o'ziniki. Bank esa o'z klientlari haqida. Bu ma'lumotlar o'rtasida uzluksiz almashinuv mexanizmi to'liq yo'lga qo'yilmagan edi. Natijada ma'lumotlardagi xatoliklar yoki eskirishlar ko'pincha qo'lda. Uzoq vaqt talab qiladigan tarzda tuzatilar edi. Sizning shaxsiy ma'lumotlaringizni yangilab turish bo'yicha mas'uliyat ko'proq fuqaroning o'ziga tushar. Ammo bu haqida keng jamoatchilik doimo xabardor bo'lmas edi. Masalan, ayol kishi turmushga chiqqandan so'ng familiyasini o'zgartirsa, bu haqda nafaqat pasport stoliga, balki pensiya jamg'armasiga, banka boshqa tegishli tashkilotlarga ham alohida xabar berish kerak edi. Aks holda, uning ma'lumotlari bir joyda yangilansa-da, boshqa joyda eskiligicha qolaverardi. Bu esa kelajakda turli muammolarga sabab bo'lishi mumkin edi. Ammo hozir vaziyat butunlay o'zgardi. Mamlakatimizda raqamlashtirish jarayonlari jadal rivojlanmoqda. Hukumatimiz barcha davlat xizmatlarini yagona elektron tizimga birlashtirishga, fuqarolarning ma'lumotlarini markazlashtirilgan davlat reyestrida yig'ishga va ularni doimiy ravishda avtomatik tarzda yangilab borishga katta e'tibor qaratmoqda. Bugungi kunda sizning shaxsiy identifikatsiya raqamingiz CSHIR yoki PNFL orqali barcha davlat xizmatlari va ma'lumotlar bazalari bir-biri bilan o'zaro bog'langan. Endilikda pensiya va nafaqalarning katta qismi faqatgina bank kartalariga o'tkazilmoqda. Yangi ijtimoiy qo'llab-quvvatlash dasturlari, bonus to'lovlar, kompensatsiyalar va pensiyalarni qayta hisoblash mexanizmlari to'liq raqamli tizimlar orqali amalga oshirilmoqda. Bu degani, agar sizning davlat reyestridagi ma'lumotlaringiz, masalan, pasportingiz seriyasi va raqami, ism-sharifingiz, yashash manzilingiz, ish eshiringiz, bank kartangizdagi yoki pensiya jamg'armasidagi ma'lumotlar bilan mos kelmasa, tizim avtomatik ravishda to'lovni amalga oshira olmaydi. U ma'lumotlardagi nomuvofiqlikni aniqlab, to'lovni to'xtatib qo'yadi. Aynan 1960 yilgacha tug'ilgan fuqarolarimiz uchun bu masala juda dolzarbdir. Negaki, ularning hujjatlari va shaxsiy ma'lumotlari ko'pincha raqamlashtirishdan oldingi davrga tegishli bo'lib, ular orasida eskilari, xatolari yoki to'liq kiritilmaganlari uchrab turadi. Shuning uchun hozirgi kunda har bir fuqaro o'zining shaxsiy ma'lumotlarini doimiy ravishda tekshirib turishi ayniqsa. Aprel oyidagi kutilayotgan muhim to'lovlarni olish uchun zaruriy shart hisoblanadi. Davlat sizga yordam berishga tayyor, ammo sizning ma'lumotlaringiz aniq va to'liq bo'lishi kerak. Asosiy qism 1. Batafsil tahlil. Nimalarni bilish kerak, kimlar tashvishlanish kerak va kimlar yo'q. Bugungi kunda mamlakatimizda ijtimoiy himoya tizimini yanada takomillashtirish, pensiya va nafaqalarni o'z vaqtida, shaffof va adolatli tarzda yetkazib berish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu jarayonning markazida esa sizning shaxsiy ma'lumotlaringizning aniqligi va dolzarbligi turadi. Nimalarni bilish kerak? Birinchidan, shuni bilishingiz kerakki, hozirda pensiyalar va ijtimoiy to'lovlarning aksariyati takror aytaman bank kartalariga o'tkazilmoqda. Bu qulay, tezkor va xavfsiz usul. Biroq bu tizim faqatgina sizning bank kartangizda ko'rsatilgan ism-sharifingiz,
pasport ma'lumotlaringiz va ayniqsa JSHR raqamingiz davlat reyestridagi ma'lumotlaringiz bilan bir xil bo'lgandagina muammosiz ishlaydi. Agar kichik bir nomuvofiqlik bo'lsa ham, masalan, pasportingizni almashtirgansiz, lekin bank yoki pensiya jamg'armasi buni bilmaydi yoki familiyangizda bir harf farqi bor to'lovlar darhol to'xtatiladi. Davlat reyestri bu sizning barcha rasmiy ma'lumotlaringiz jamlangan yagona elektron baza hisoblanadi. Bu bazada sizning pasport ma'lumotlaringiz, tug'ilgan sanangiz, yashash manzilingiz, oilaviy holatingiz, ish stajingiz va boshqa muhim ma'lumotlar saqlanadi. Pensiya fondi, banklar, soliq qo'mitasi va boshqa davlat idoralari to'lovlarni amalga oshirishda aynan shu davlat reyestridagi ma'lumotlarga tayanadi. Kimlar tashvishlanishi kerak? Agar siz 1907-yilgacha tug'ilgan bo'lsangiz, demak siz potensial ravishda ushbu muammoga duch kelishingiz mumkin bo'lganlar qatoridasiz. Ayniqsa quyidagi holatlarda siz zudlik bilan ma'lumotlaringizni tekshirishingiz kerak. 1. Pasportingizni yaqinda almashtirgan bo'lsangiz, masalan, muddati tugagani uchun yoki voyaga yetganlik turmushga chiqish sababli har bir yangi pasport, hatto o'zgartirishlar bo'lmagan taqdirda ham yangi seriya va raqamga ega bo'ladi. Bu ma'lumotlar bank va pensiya jamg'armasida yangilanganligiga ishonch hosil qilish juda muhim. 2. Familiyangiz, ismingiz yoki otangizning ismi o'zgargan bo'lsa, masalan, turmushga chiqish, ajrashish, o'z xohishi bilan o'zgartirish natijasida bu o'zgarishlar barcha rasmiy hujjatlarda va reyestrlarda aks etishi shart. 3. Bank kartangizning muddati tugagan bo'lsa yoki yaqin orada tugash arafasida bo'lsa. Muddati tugagan karta orqali pul o'tkazmalari amalga oshirilmaydi. 4. Ilgari pensiyangizni pochta orqali naqd pulda olgan bo'lsangiz va endi bank kartasiga o'tishga majbur bo'lgan bo'lsangiz. Sizning bank kartangiz davlat reyestridagi ma'lumotlaringiz bilan to'g'ri bog'langanligini tekshirish lozim. Pensiya miqdori bo'yicha ilgari muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yoki sizning ish stajingizda nomuvofiqliklar borligini taxmin qilsangiz. Ayniqsa eski mehnat daftarchalarida qo'lda yozilgan yozuvlar mavjud bo'lib, ularni raqamlashtirishda xatolar ketgan bo'lishi mumkin. 6. Yashash manzilingiz o'zgargan bo'lsa-da, bu haqda tegishli tashkilotlarga xabar bermagan bo'lsangiz, garchi manzil bevosita to'lovlarga ta'sir qilmasa-da, ayrim ijtimoiy dasturlar manzilingizga bog'liq bo'lishi mumkin. Kimlar tashvishlanishi shart emas. Agar siz 1907-yilgacha tug'ilgan bo'lsangiz ham, quyidagi holatlarda ma'lumotlaringiz ancha tartibda bo'lishi ehtimoli yuqori va kamroq tashvishlanishingiz mumkin. Oxirgi 1-2 yil ichida barcha hujjatlaringizni yangilagan bo'lsangiz, pasport, bank kartasi va HK. Davlat xizmatlari markazlari DXM orqali yoki MyGov.uz portali orqali shaxsiy ma'lumotlaringizni tekshirib, ularning to'g'riligiga ishonch hosil qilgan bo'lsangiz, pensiya va boshqa barcha to'lovlarni har oy o'z vaqtida hech qanday uzilishlarsiz bank kartangizga olib kelayotgan bo'lsangiz, bank bilan doimiy aloqada bo'lib, kartangiz muddati tugashidan oldin uni yangilab turgan bo'lsangiz, shaxsiy ma'lumotlaringizda umuman o'zgarishlar bo'lmagan bo'lsa, shunday bo'lsa-da, shunday ortiqcha ehtiyotkorlik zarar qilmaydi. Shuning uchun imkoni bo'lsa, sizga ham ma'lumotlaringizni tekshirib olishni tavsiya qilaman. Keling, real hayotiy misollar bilan tushuntiraman. Bir misol. Dilbar opaning ahvoli. Dilbar opa 1911-da tug'ilgan. Butun umr pensiyasini pochta orqali naqd pulda olgan. Uning bank kartasi bor edi, ammo uni faqat do'konlarda ishlatar, pensiya uchun hech qachon ishlatmagan. Yaqinda hukumat tomonidan erta yoshdagi yoshi ulug' fuqarolar uchun kommunal to'lovlar bo'yicha qo'shimcha subsidiyalar berilishi haqida qaror qabul qilindi. Bu subsidiya miqdori deylik har oy 300 ming so'mni tashkil etadi va u faqat davlat reyestrida tasdiqlangan shaxsiy hisob raqamiga bog'langan bank kartasiga o'tkaziladi. Dilbar opa esa hech qachon pensiya uchun zamonaviy bank kartasini ro'yxatdan o'tkazmagan yoki uning eski kartasi muddati o'tgan bo'lishi mumkin. Eng yomoni, davlat reyestridagi uning ma'lumotlarida yoshligidagi eski familiyasi turgan bo'lishi yoki noto'g'ri manzil ko'rsatilgan bo'lishi ehtimoli bor edi. Natijada tizim uni yangi to'lov uchun aniqlay olmadi. U 300 million so'mlik muhim subsidiyadan mahrum bo'ldi, chunki uning ma'lumotlari to'g'ri emas edi. Agar u o'z ma'lumotlarini o'z vaqtida yangilaganida, bu pul uning aprel oyidagi byudjetiga qo'shimcha yordam bo'lardi. 2 misol. Erkin akaning vaziyati. Erkin aka 1960-yilda tug'ilgan, butun umr zavodda ishlagan va standart pensiya olib keladi. Yaqinda uning yosh guruhidagi fuqarolar uchun pensiyalarni qayta hisoblash
indeksatsiya e'lon qilindi. Bu pensiya miqdorini masalan 15%ga oshirishni va'da qilardi. Erkin akaning eski Sovet davridagi mehnat daftarchasida esa bitta ish joyidagi ish staji yozuvida xatolik bor edi. Bir necha oylar noto'g'ri ko'rsatilgan. Davlat reyestridagi raqamli ko'rinishda bu xato bir necha oy yoki hatto yillik ish staji yo'q bo'lib qolishiga olib keldi. Agar bu xato tuzatilmasa, uning qayta hisoblangan pensiyasi u olishi kerak bo'lgandan pastroq bo'lib qolardi va to'liq 15% oshish unga tatbiq etilmasdi. Erkin aka individual shaxsiy jamg'arma hisobi individual personal savings account dagi ma'lumotlarni tekshirmaganligi sababli uning pensiya rekordiga bog'langan davlat reyestridagi ma'lumotlarda xatolik mavjud bo'lib, unga har oy katta miqdorda pul kamroq hisoblanib kelishi mumkin edi. Kichik bir xato tufayli har oy minglab so'm puldan mahrum bo'lishini tasavvur qiling. Uch misol. Gulnora opaning muammosi. Gulnora opa 1908 yilda tug'ilgan, bank kartasiga ega va pensiyasini shu orqali oladi. U yaqinda pasportining muddati tugaganligi sababli uni almashtirdi. Biroq u yangi pasport ma'lumotlarini tegishli pensiya jamg'armasi yoki banki yangilashni unutib qo'ydi. Davlat tizimi uning yosh guruhidagi mehnat faxriylari yoki maxsus toifalar uchun e'lon qilingan bonus to'lovini, masalan 500 ming so'm miqdoridagi bir martalik to'lovni amalga oshirishga urinayotganda, davlat reyestridagi eski pasport raqami uning joriy bank kartasi ma'lumotlariga yoki boshqa yangilangan yozuvlarga mos kelmadi. Tizim to'lovni shubhali deb belgiladi va uni to'xtatib qo'ydi. Natijada Gulnora opa oddiy ma'lumotlar nomuvofiqligi tufayli ushbu muhim bonusdan mahrum bo'ldi. Bu albatta uni xafa qildi, chunki u bu pullarga umid bog'lagan edi. Asosiy qism 2. Qo'ydan istisnolar. Qaltis hissiyotlar va oshkor bo'lmagan nozikliklar. Bu masalada shunchaki ma'lumotlarni tekshirishdan tashqari bir nechta istisnolar, e'tibor berish lozim bo'lgan qaltis hissiyotlar va hamma ham bilmaydigan nozikliklar mavjud. Ularni bilish sizga yanada ishonchli harakat qilishga yordam beradi. Qoidadan istisnolar: vasiylikka olingan yoki nogironligi tufayli o'ziga qaray olmaydigan fuqarolar bu toifadagi shaxslarning ma'lumotlarini tekshirish va yangilab borish ularning vasiylari yoki homiylari zimmasida bo'ladi. Biroq vasiylar ham bu masalaga jiddiy yondashishi va o'z himoyasidagi shaxsning ma'lumotlari doimiy ravishda dolzarb ekanligiga ishonch hosil qilish kerak. Chunki vasiyning beparvoligi nogiron shaxsning muhim to'lovlardan mahrum bo'lishiga sabab bo'lishi mumkin. 2. Xorijda doimiy yashovchi, ammo O'zbekiston pensiyasini oluvchi fuqarolar. Ular uchun ma'lumotlarni tasdiqlashning o'ziga xos tartiblari mavjud. Ko'pincha bu konsullik xizmatlari orqali amalga oshiriladi. Bu O'zbekistondagi tizimdan farq qiladi. Agar siz yoki yaqinlaringiz shu toifaga kirsangiz, O'zbekistonning xorijdagi diplomatik vakolatxonalariga, elchixona yoki konsullik murojaat qilib, aniq tartibni bilib olishingiz shart. Yaqinda pensiya rasmiylashtirgan yoki pensiyasini qayta hisoblattirgan shaxslar. Ularning ma'lumotlari nisbatan yangi va to'g'ri bo'lishi kerak. Ammo inson omili tufayli ma'lumotlarni kiritishda xatolar bo'lishi mumkin. Shuning uchun hatto yaqinda hujjatlarni rasmiylashtirgan bo'lsangiz ham qo'shimcha tekshiruv qilish ortiqchalik qilmaydi. Bu kichik bir xatolik tufayli yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolarning oldini oladi. Qaltis jihatlar: pitfalls 1. Muddati o'tgan bank kartalari. Hatto barcha ma'lumotlaringiz davlat reyestrida to'g'ri bo'lsa ham, agar bank kartangizning muddati o'tgan bo'lsa, unga pul tushmaydi. Ko'pchilik o'z kartasining amal qilish muddatiga e'tibor bermaydi. Bu esa to'lovlar kechikishga olib keladi. 2. Noto'g'ri bank hisob raqami ma'lumotlari. Bank kartangizni bog'lashda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan bitta raqamdagi xato ham to'lovni boshqa birovning hisobiga o'tkazib yuborishga yoki umuman pulning qaytib ketishiga sabab bo'lishi mumkin. Bu holatda pulni qaytarib olish ancha uzoq va murakkab jarayon bo'lishi mumkin. O'ta eskirgan pasport ma'lumotlari, familiya o'zgarish, nikoh ajrashish, pasport raqami o'zgarish, yashash manzili o'zgarishlari kabi ma'lumotlar barcha rasmiy ma'lumotlar bazalarida aks etmasligi mumkin. Pasportingizni almashtirganda barcha tegishli tashkilotlarga xabar berish juda muhim. 4. Turli reyestrlardagi nomuvofiqliklar. Pasport bo'limi, fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish, FXDO bo'limi, pensiya jamg'armasi va bankdagi ma'lumotlar har doim ham mukammal sinxronizatsiya qilinmagan bo'lishi mumkin. Bu keng tarqalgan muammo bo'lib, uning yechimi sizning faol ishtirokingizni talab qiladi. 5. Yaqinlarga bog'liqlik. Ko'plab keksa yoshdagi fuqarolar bank ishlari yoki davlat
xizmatlardan foydalanishda yoshroq oila a'zolariga tayanadi. Agar bu yaqinlar bank bo'lsa yoki ma'lumotga ega bo'lmasa, keksa shaxs muhim to'lovlardan mahrum bo'lishi mumkin. Ularni bu haqida ogohlantirish sizning vazifangiz. 6 firibgarlik. O'zlarini ma'lumotlarni yangilashga yordam beruvchi deb tanishtirib, bank kartasining PIN kodi yoki shaxsiy ma'lumotlarning to'liq to'plamini so'raydigan firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Har doim yodda tuting. Rasmiy davlat xizmatlari yoki bank xodimlari sizdan hech qachon kartangizning PIN kodini so'ramaydi. Bunday talablar firibgarlik belgisi hisoblanadi. Oshkor bo'lmagan nozikliklar 1. Virtual kartalar yoki maxsus hisoblar. Ba'zi yangi ijtimoiy imtiyozlar yoki bonuslar faqatgina ma'lum turdagi raqamli hisoblar yoki virtual kartalar orqali amalga oshirilishi mumkin. Bunday kartalarni faollashtirish yoki mavjud bank kartangizni ulash zarurati paydo bo'lishi mumkin. Bu haqda tegishli idoralar yoki bankdan aniqlik kiritish lozim. 2. Faol harakat qilish muhimligi. Muammo paydo bo'lishini kutishdan ko'ra, oldindan harakat qilib, ma'lumotlarni tekshirish muhimroqdir. Davlat tizimlari katta hajmda ishlaydi va kichik bir xatolikni tuzatishga ancha vaqt ketishi mumkin. Shuning uchun hozirdan harakat qilib, aprel oyidagi to'lovlarni o'z vaqtida olishni ta'minlang. Idoralararo ma'lumot almashinuvi masalalari. Raqamlashtirishga qaramay, ba'zan ma'lumotlar turli davlat idoralari o'rtasida uzluksiz ravishda o'tkazilmaydi. Bir joyda, masalan, pasport bo'limida kiritilgan o'zgarish boshqa joyda, masalan, pensiya jamg'armasida avtomatik ravishda yangilanmasligi mumkin. Bu esa qo'shimcha harakatlarni talab qiladi. 4. Migratsiya ta'siri. Agar kimdir boshqa mamlakatda ishlagan bo'lsa yoki O'zbekistonga qaytib kelgan bo'lsa, uning ish staji tarixi yoki yashash maqomi pensiya hisoblashda murakkabliklar tug'dirishi mumkin. Bu kabi holatlarda pensiya jamg'armasiga bevosita murojaat qilish va barcha hujjatlarni taqdim etish lozim. Amaliy tavsiyalar. Tomoshabin nima qilish kerakligi bo'yicha aniq qadamlar. Aziz do'stlar, yuqorida aytilganlardan kelib chiqib, sizning vazifangiz endi juda aniq va ravshan bo'lishi kerak. Aprel oyida sizni kutayotgan to'lovlarni muammosiz qabul qilish uchun quyidagi amaliy qadamlarni bosqichma-bosqich bajaring. 1. Bank kartangizni tekshiring. Faolligini tekshirish. Eng avvalo, bank kartangizning faol ekanligiga ishonch hosil qiling. Kartangizning ustida ko'rsatilgan amal qilish muddatiga, masalan, 2 dekabr 2021 qarang. Agar muddat o'tgan bo'lsa, darhol bankka murojaat qilib, yangi karta oling. Banklarda karta almashtirish odatda ko'p vaqt olmaydi. Bank hisob raqamingizni tekshirish. Kartangiz qaysi hisob raqamiga bog'langanligini bilib oling. Ba'zan yangi karta olinganda eski hisob raqami yangi kartaga avtomatik bog'lanmasligi mumkin. Buni bank mobil ilovasi orqali agar foydalansangiz yoki bankning kal markaziga qo'ng'iroq qilib aniqlashingiz mumkin. Ism sharif to'g'riligi. Bank kartangizdagi ism sharifingiz pasportingizdagidek to'liq va to'g'ri yozilganligini tekshiring. Kichik bir harf farqi ham muammo tug'dirishi mumkin. Agar xato topilsa, bankka murojaat qilib tuzattiring-da. Qayerga murojaat qilish kerak? Sizning kartangizni chiqargan bankning eng yaqin filialiga tashrif buyuring. Bank xodimlari sizga barcha savollaringizga javob beradi va kerakli tekshiruvlarni amalga oshiradi. Yoki banklarning mobil ilovalari orqali hisob kitoblaringizni tekshirishingiz mumkin. Ko'pgina banklarda mijozlarni qo'llab-quvvatlash uchun tungi va kunduzgi ishlaydigan aloqa markazlari, call center mavjud. Davlat reyestri ma'lumotlaringizni tekshiring. Pensiya jamg'armasi ma'lumotlari. Bu eng muhim qadam hisoblanadi. Sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz davlat reyestrida to'g'ri aks etishi kerak. Pasport ma'lumotlari. To'liq ism sharifingiz, tug'ilgan sanangiz, pasportingizning seriyasi va raqami. Shuningdek, JSHIR PIN FR raqamingiz davlat reyestridagi ma'lumotlar bilan to'liq mos kelishiga ishonch hosil qiling. Agar pasportingizni almashtirgan bo'lsangiz, yangi pasport ma'lumotlari davlat reyestriga kiritilganligini tekshirish muhim. Bir ish staji va pensiya ma'lumotlari. Sizning ish stajingiz to'g'ri hisoblanganligini va davlat reyestrida aks etganligini tekshiring. Ayniqsa, Sovet davrida olingan mehnat daftarchasidagi yozuvlar raqamlashtirishda xatosiz kiritilganligiga ishonch hosil qiling. Bu sizning pensiya miqdoriga bevosita ta'sir qiladi. Pensiya miqdoringiz va uning turi, masalan, yoshga doir nogironlik pensiyasi va HHK ham to'g'ri ko'rsatilganligini tekshiring. Qayerga murojaat qilish kerak? Davlat xizmatlari markazlari DXM. Bu eng qulay va keng tarqalgan usul. Sizga eng yaqin DXMga borib, pasportingizni taqdim etishingiz kifoya.
DXM xodimlari sizning shaxsiy ma'lumotlaringizni davlat reyestri orqali tekshirib beradi va agar biron bir nomuvofiqlik topilsa, uni tuzatishga yordam beradi. Ular sizga ma'lumotlaringiz to'g'risida ma'lumotnoma ham berishlari mumkin. Yagona interaktiv davlat xizmatlari portali MyGov. Agar sizda elektron raqamli imzo bo'lsa va internetdan foydalanishni bilsangiz, MyGov portaliga kirib, o'zingizning shaxsiy kabinetingiz orqali ma'lumotlaringizni tekshirishingiz mumkin. Bu usul uydan chiqmasdan ma'lumotlarni tekshirish imkonini beradi. Agar imzoingiz bo'lmasa, uni DXM orqali olishingiz mumkin. Pensiya jamg'armasi mahalliy bo'limi. Agar sizda aynan pensiya hisoblash, ish staji yoki pensiya turi bo'yicha savollar bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri pensiya jamg'armasining hududiy bo'limiga murojaat qilishingiz mumkin. U yerda mutaxassislar sizning hujjatlaringizni batafsil ko'rib chiqib, aniqlik kiritadi. Qanday hujjatlarni to'plash kerak? Murojaat qilishdan oldin quyidagi hujjatlarni o'zingiz bilan olib borishingiz tavsiya etiladi. Asl pasportingiz. Agar almashtirgan bo'lsangiz, eski pasportingizni ham iloji bo'lsa olib boring. Pensiya guvohnomangiz, mehnat daftarchangiz ish stajini tekshirish uchun juda muhim. Nikoh yoki ajrim to'g'risidagi guvohnomalar, agar familiyangiz o'zgargan bo'lsa. Tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnoma. Agar tug'ilgan sanangizda nomuvofiqliklar bo'lsa. Bank kartangizning o'zi va uning hisob raqami agar aniq bilmasangiz. Nimalarni yozish kerak? Agar kerak bo'lsa. Agar ma'lumotlaringizda xato topilsa, DXM yoki pensiya jamg'armasida sizga ma'lumotlarni to'g'rilash bo'yicha ariza yozishni so'rashlari mumkin. Ariza namunasi joyida bo'ladi. Sizda ariza matnida qaysi ma'lumotlarning noto'g'ri ekanligini va qanday to'g'rilash kerakligini aniq ko'rsatishingiz talab qilinadi. Bank kartangizni pensiya hisobingizga bog'lash uchun ham alohida ariza talab qilinishi mumkin. Bu arizada sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz, JSHRingiz va bank kartasi hisob raqamingiz ko'rsatiladi. Har qanday so'rov yoki aniqlik kiritish uchun yozilgan arizalaringizda ilova qilingan hujjatlarning ro'yxatini ham ko'rsatishni unutmang. Bu jarayonni tezlashtiradi. Bu qadamlarni bajarishda aslo kechiktirmang. Aprel oyi yaqinlashmoqda va barcha jarayonlarni o'z vaqtida yakunlash muhim. Kichik bir e'tiborsizlik katta yo'qotishlarga olib kelishi mumkin. O'zingizga g'amxo'rlik qiling. Xulosa va yakuniy chorlov. Xulosa qilib aytganda, aziz tomoshabinlar, bugun biz 1907-yilgacha tug'ilgan fuqarolarimiz uchun aprel oyida kutilayotgan muhim pul to'lovlari va ularni olish uchun zarur bo'lgan shaxsiy ma'lumotlarni tekshirishning g'oyat muhimligi haqida batafsil gaplashdik. Raqamlashtirish davrida davlatdan pul to'lovlarini olish uchun sizning davlat reyestridagi va bank kartangizdagi ma'lumotlaringizning bir xil va dolzarb bo'lishi hal qiluvchi ahamiyatga ega. Biz ko'rib chiqqan misollar shuni ko'rsatadiki, hatto kichik bir ma'lumotlardagi nomuvofiqlik ham sizni moliyaviy yordamdan mahrum qilishi yoki uni sezilarli darajada kechiktirishi mumkin. Shuning uchun men sizni yana bir bor ogohlantiraman va barcha ma'lumotlaringizni, ayniqsa pasportingiz, JSHR raqamingiz, ish stajingiz va bank kartangizning holatini zudlik bilan tekshirib chiqishga chaqiraman. Buning uchun siz davlat xizmatlari markazlariga murojaat qilishingiz MyGov. Uz portalidan foydalanishingiz yoki bevosita pensiya jamg'armasining hududiy bo'limlariga tashrif buyurishingiz mumkin. Bu sizning kelajakdagi moliyaviy barqarorligingiz va davlat tomonidan ko'rsatiladigan g'amxo'rlikdan to'liq bahramand bo'lishingiz uchun muhim qadamdir. Fikr mulohazalaringizni sharhlarda qoldiring. Siz bu tekshiruvlarni amalga oshirdingizmi? Qanday muammolarga duch keldingiz yoki qanday yechimlar topdingiz? Boshqa tomoshabinlarga foydali bo'ladigan har qanday tajribangizni baham ko'ring. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu sizning yaqinlaringizga, do'stlaringizga, qo'ni-qo'shnilaringizga ham yordam berishi, ularning muhim to'lovlardan mahrum bo'lishdan saqlab qolishi mumkin. O'zingiz va yaqinlaringiz haqida g'amxo'rlik qiling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.